Assalomu alaykum azizlar, men Fazliddin Yoqub xorijdan Amerikadan Turon xalqaro tashkiloti nomidan va Tarix omonatdir kanali va gruppasi nomidan bugungi yangiligimiz Bismillahirrohmanirrohim. Jumadan keyin bo'lyapti. Odamlar tarqalib, biroz sokinlik bo'lib, shov-shuv bo'lmagan vaqtda qilib olaylik dedik. Yangiligimiz birinchisi e'lon azizlar. Bahor kelib, mana kurteklar chiqib, yashilliklar boshlanib, gullashlar bo'layotganini Amerikadan ko'rsatish bilan bir qatorda o'zimizni ham tirikligimizni, sog'ligimizni, faoliyatdaligimizni ko'rsatishga harakat qildik. 2 haftadan oshiq, 20 kundan oshiq vaqt bo'ldi faoliyatda bir reportaj olib chiqish boshqa qilmadik. Mana bugun ertaga bo'ladigan suhbatimizni xabarini berish bilan bir qatorda ikki og'iz bir ikkita yangilik dil so'zlarimizni aytamiz. Birinchisi, Turon Turkiston Türk dunyosi birlashishidagi qadamlar davom etyapti. Turkiyada ham, Türk dunyosida, hamma yerda, bizni Turkistonlarda ham bo'lgan ozgina holatlarga e'tibor bermanglar. Oilada har xil musibat, kasallik, ko'stak ishi boshqa bo'lgandek, biz oldindan his qilganmiz. Turon Turkiston Türk dunyosi birlashishida hali dushmanliklar bo'ladi, fitnalar bo'ladi. Buni ko'rolmagan g'alamis kuchlar dunyoda har xil narsalar qiladi deb shunaqa harakatlar bo'ldi, bo'lib o'tyapti. Ilgarida ham bo'lishi mumkin. Biz bunga e'tibor bermaymiz. Bo'layotgan ishlar oilaning ishi, oila bu Turon Turkiston Türk dunyosi. Buning ichidagi holatlar ichkarida o'zi hal qilinadi, chuqurga tushib ketsa, yana chiqib olishini o'zlari bilishadi. Mening mulohazam shu. Unchalik e'tibor bervormanglar. Bunga alohida to'xtalib bir narsa deydigan narsadan oldin ikkita yangi xursandchilikni aytaman. Adashmasam yaqinda Mozariston deydi, Vengriyada bir Turon Turkiston dunyosiga bag'ishlangan bir yig'ilish forum tashkil qilinyapti. Qibrizda ham biz yaxshi bilmagan. Undan tashqari ertaga bizni Amerikada rasmiy tuzilgan, mana hali 6 oy bo'lmagan Turon xalqaro tashkilotimizni navbatdagi yig'ilishi bo'ladi. Navbatdagi yig'ilishi suhbat tarzida o'tadi. 3 minut, 5 minutda hamma fikr bildiradi. Ochib beradigan, fikr bildiradigan Turon Turkistonni kelajagi to'g'risida professor oqsoqolimiz, xorijdagi Indiana universitetining professori Nazifxon aka Sahroni, yana bir qator faollar vatan ichi tashqarisidan tahlil qilindi. Qariligi, kasalligi, ijodi, boshqa holatlarni hisobga olib, vaqt bo'lsa qatnashadi, majburiy emas. Imkon bo'lganlarning fikrini eshitamiz. Unaqa davlat, hukumat zulmlar bo'layotgan adolatsizliklarni gapirmaymiz. Unaqalarga aralashmaymiz. Bizning ishimiz Turk dunyosini birlashish uchun fikrlar bildirish, suhbatlar, tavsiyalar, olimlarning fikrini olish. Boshqa narsa bo'lmagan. Boshida ham aytdik, shu qoidaman kelyapmiz bugungacha. Shuning uchun Turk dunyosining hamma davlatiga borsak, chiroyli kutib olyapti bizni. Chunki biz hukumat, davlatlar, shaxslardan olishmayapmiz. Bo'layotgan adolatsizlik, zulm boshqalarni gapirmadik, gapirmaymiz. Biz Türk dunyosi qanday qilsa birlashadi, Turkiston Türk dunyosi qanday bo'lsa, qaysi aloqalar yaxshilanadi, hukumatlar qanday qadam qo'ysa bo'ladi deb tavsiyalar eshityapmiz, suhbatlar qilyapmiz, fikrlar. Boshqa narsa yo'q. Demak, ertaga bo'ladigan 26-kun Toshkent vaqti bilan 8 da kech payt, Amerika vaqti bilan 11 dagi so'z suhbatimizga qatnashishlarini iltimos qilamiz. Qisqacha ko'rinish berib, shu e'londan foydalanib, bir ikkita yangiliklarni aytmoqchi edim. Juda ko'payib ketadi. Yangiliklarni aytsam, yomg'ir ham yog'ib qoldi. Meni hali nima deydi? Ko'rinish berishim o'zi qancha muxlislar, do'stlarga yetadi. Faoliyatdamiz, harakatdamiz. Inshaalloh Turon, Turkiston, Türk dunyosidagi harakatlar davom etyapti. Har xil fikrlarga qarab chalg'imanglar. Bitta narsani qistirib qo'yay, Turkiyadagi do'stlarimiz dagi fikr, hayajon, g'urur boshqa, erkinliklar, demokratiya boshqa, mintaqalarda boshqa. Shuning uchun ba'zi bu bo'layotgan holatda adresiman, boshqasiman, kuni soatiman aytmay, e'tibor bermanglar. Yana qaytarib aytaman, Turon birlashadi, Turon Turkiston Türk dunyosi harakatda. Bugun kecha tashqi ishlar ministri, katta bir musulmon ummatining katta davlati, kuchli davlat, Turk dunyosini ham lider bo'laman deb harakat qilayotgan davlat, juda chiroyli qo'qon fidon bildirish bildirdi. Bu qadamdagi harakatlar davom etayotganini va bo'layotgan har xil narsalarga e'tibor bermaslik kerakligini biz ham shu fikrdamiz. Allohga omon bo'linglar azizlar. Ertaga suhbatimiz yaxshi o'tishi uchun duo qilinglar. Olimlar, oddiy insonlar, shunga tarafdor bo'lgan insonlar kuzatinglar, qatnashinglar. Imkon bo'lsa savol javob qilamiz, imkon bo'lmasa eshitib tarqatamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fazliddin Yoqub, xorijdan, Amerikadan, Turon xalqaro tashkiloti faoliyatda. Assalomu alaykum va rahmatulloh.